Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 29-sentyabr. Siyomkamizni Namangan Hasanobod mashina bozoridan tayyorlayapmiz. E'tiboringizga hozir ushbu bozordan Cobalt hamda Gentra Lacetti mashinalarini tanishtirib o'tmoqchimiz. Cobalt mashinalarini alohida qilib beramiz. Bir 10tacha videoni, 10tacha mashinani sizlarga ko'rsatib obzorni qilib beramiz. Keyingi videoyimiz esa Gentra hamda Lacetti mashinasi bo'ladi. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Videoyimiz ma'qul kelsa mehnatimiz uchun bittadan like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Siz agar kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Shunaqangi kerakli videolar vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Endi sekin sizlarga ruxsat berilganlarni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Ichidan ma'qul chiqsa albatta telefonlashib kanalimiz nomidan xarid qilishingiz mumkin. Bilmaganlar uchun Telegram kanalimiz bor, Instagram profillarimiz bor. O'tib obuna qo'yinglar. U yerda ham sizlarga foydamiz tegib turadi. Bo'lmasam boshladik obzorni diqqat bilan kuzatib turasizlar. Like bosish esdan chiqmasin, kommentariy ostida ham o'zingizlar fikrlaringiz qoldirishni unutmanglar. Boshladik obzorimizni. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli aka-ukalar, qora Gentra ishqibozlar uchun mana ikkita Gentramizni tanishtirib o'tamiz. Ikkalasi ham 2022-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Diqqat bilan kuzatib turasizlar, ma'qul bo'lsa telefon nomerlarga murojaat qila olasizlar. Birinchi ko'rsatadiganimiz Andijon nomerda ekan. Aka, kraska qancha? Toza ekan kraskasi, xudo xolasa. Texnik holat yaxshimi? Bismillah rohmanir rohim. Xo'sh, akalar, avtomat korobka, 4-inchi pokoleniya gazi ham bor ekan. Metan gaz. Defekt yo'q ha mashinada aka? Yo'q. Yaxshi, defekt yo'q ekan. Balon holatlarimiz ham yaxshi ekan, to'rttalasi ham. Oyna, oldi oynalar tonirovkasi ham bor, ruxsati bor deydilar xudo xolasa. Ichlarini ko'rinishlari. Xo'p, bu mashinamiz 51 ming kilometr yurgan ekan, hurmatli aka-ukalar. Orqa oynalar tonirovkasi bor, 2022 belgi. Qora Gentra bari boshqachada ekanlar. Qiziqarasizlar. Propan gazda bu 4-inchi pokoleniya metan emasmidi hozir u? Mana metan deb qo'yibman bu. Bu temir gaz balo. Ha, temir, buni temir ekan. Ha, ana. Ana. O'zim xijolat bo'lib turdim hozir. Tak, zapaska bor ekan yangi, damkrat, balon kluchlar bor, xullas, mashina ideal holatda ekan. Gazlargacha bor, tayyor. Dokumentda muammo yo'q-a? Yo'q. Yaxshi. Nima bo'ladi? Narx qancha deyapsiz? 14600. O'tib berasiz-a? Bermagan bahoingiz bormi? Yo'q, hali endi chiqdi. Yaxshi. Barter ajdaniyasi bormi? Bo'lib to'lash, barter, ha? Necha nomerlar? 95lik 050 3387 qora Gentra ishqibozlari murojaat qila olasizlar. Keyingisi 22 bu yo'mi? 42 ming yurgan. Kraska qancha bunda? Bu ham tozami? Bunisi ham toza ekan. Bu ham 60 partiya Andijon. 4-inchi pokoleniya bunisini propan. Propan menda. Aka, bu ham metanmi yo propanmi? Metan. Metan? Nimaga propan dedilar akamiz? Adashib ketdim qaysi bir mashina. Mana, mana bu. Ha, tushunarli. Texnik holati yaxshimi? Rasxod yo'q-a? Rasxod yo'q. Juda yaxshi. Kraskasi toza, rasxodlar yo'q. Dokumenti ham joyida. Balon holatlarini yaxshi xizmat qiladi. Barga yaxshi. Chumka bormi yo'qmi aka? Yo'q shikiliga. Xo'p, salon qismlari, oyoq taglari juda ham chiroyli holatda, sidinalarimiz ham ideal. Malibu bar, monitor bor ekan, dominant. Dominant nimalar bor ekan monitorlar. Juda yaxshi. Orqa oynalar tonirovka. Zo'r. Bagaj ichini ham ko'rib qo'yamiz. Yangi zapaska balon, temir gaz balon, damkratlar bor. Yaxshi, juda zo'r, ideal bo'lmasi ham. Video registrator ham bormi aka? Qancha endi buning narxi aka? 14600 deyman buni. 14600 bunisi. O'sha barter. Aha, barter ajdaniya bo'la oladi, ko'ra olamiz. Nomerni yana bitta qaytaraylikmi aka? Nomerni bitta qaytaraylikmi, hozirga aytgan nomer bilasizmi akamiz? 95lik 0 50 33 87. Murojaat qilinglar ikkita. Aha.
ikkita qora jentra ko'rsatdik e'tiboringizga. Ikkalasi ham kraskasi toza, 50 ming oshig'i shunaqa yurgan ekan. Bez rasxud, xudo xolasi gazlargacha bor. Avtovodiydan murojaat qilib xarid qilishingiz mumkin. Lacetti mashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan, hurmatli obunachilar. Konditsioner, abezlari ham bor ekan, xudo xolasi. 1.8 motor. 1.8 motor. Kraskalari kaputda kraska tikkan joyi bor, keyin karnizlarda dingizmi qolganini? Karnizlarda keyin mana shopirni eshigini orqasidagi eshikda ham kraska tikkan joyi bor ekan. Texnik holat yaxshimi, aka? Tiniq. Ochib beringchi. Xo'sh, rasxod yo'q-a xullas aka motorlaringizda? Xullas rasxodi yo'q. Konditsioner ishlayaptimi? Konditsioner hamma narsa ishlayapti. Gazimiz qani? Pokoleniya gaz. Pokoleniya gaz. Ha, mana bu yoqda ekan. To'g'rimi? Nechchi pokoleniya? Qanaqa bo'ladi u? Tak, balon holatlarimiz o'rta holatdan yaxshiroq ekan. Gaz bor ekan, muhimi. Salon qismlari, oyoq taglari, sidinalar chexol qilingan. Pioneer magnetofon bor ekan. Start stop bormi? Start stop bor. 175 000 probek. Yaxshi. Orqonidan tonirovkasi bor ekan. Akalar, bagajni ham ko'ramiz, aka. Bagaj qismi jigarlarim. 80tami, nechtalik gazimiz? Ha, bular 80tali. Mana, nima, ochmasin deb qo'yib tashaganmisizlar bularni? Orqa butunmi, aka? Orqa oldi butun. Dokumentda muammo yo'qmi? Gengen bir oramız afarmeliğine gen bol orarken. Kaç ediyiz sakı indi bunu? 8200 kem mi bora? Ha, 8000 kem mi bora ken? Barter ajdanege beremiz mi? Nakt bilen mi? Numar iz neçi? 33'lük. 010. 62.10 hurmatli obunachilar, mashina ma'qul bo'lsa, murojaat qilinglar Avtovodiy kanal nomidan. Navbatdagi Gentra mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Ma'lumotlarni egalaridan so'rab bilib beramiz. Diqqat bilan tinglab turasizlar, kuzatib. Aka, kraska qancha bunda? Toza. Toza kraska, petmonlari yo'qmi? Yo'q, zapaskasigacha. Zapaskalarigacha bor, saka diskali chiqqan ekan balonimiz. To'tta yumshoq balon. 4-chi pokoleniya gaz. Salon qismlari, oyoq taglari juda ham chiroyli holatda, sidinalar chexol kiydirilibdi. Qimmatidan bo'lmasa ham chexoli bor. Qancha dedingiz? 24 ming? Aniqmi? Aha. Tak, tak, tak. 4-chi pokoleniya gazi bor dedilar. Orqonlar pustoy ekan. 2023. 2023. Tak, orqadan ko'rinishlari. To'tta yumshoq balon bor. Tak, 4-chi pokoleniya aytib o'tganimizdek, gazi bor ekan, metan gaz, konditsionerlar bor, abezlar bor ekan. Yaxshi, kraskasi toza bunisini ham, xudo xolasa. Nech pul narxi aka buni? 12800. 12800 kam bor. Bo'lib to'lash variantlar bor-a? Barter bor aka. Bor. Yaxshi, demak, Gentra mashinamiz variant barterga ham iloji bor ekan. 2023 yili kraskasi toza, 4-chi pokoleniya metan gazi bor. Nomeri bilasizmi aka? Nomer aytib qo'yamizmi? Telefon nomer? Aha. Nechilik? 99lik. 99lik. 655. 655. 5681. 5681. Murojaat qilinglar bu nomerlarga, mashinamiz ma'qul bo'lsa Avtovodiy kanal nomidan. Lacetti mashinamiz navbatdagisi, hurmatli obunachilar, 2011 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. 1.8 motorligi. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Mana shu tarafda eshikda, old eshikda hamda mana shu yerda kraska tekkan joyi bor ekan akalar. Udar bo'lmaganmi bu? Udar bo'lmagan. Konditsionerlar bor, ishlaydi deyilyapti. Abizlari ham bor, ishlar ekan. Polni shunka o'shna? Tushunadingizmi? Polni shunka mejgar pul. Video registrator, charm qop, balon deyaptilar. Aha. Ye gazimiz qani aytmoqchi? O, orqasida ekan. Reduktorimiz. Tak, demak gazi ham bor ekan, birodarlar. Yumshoq balon holati yaxshi, to'ttalasi ham.
Ancha xizmat qilib beradi. Polni shumka deb aytib o'tdilar. Salonni ko'rinishlari. Mijikar pult, video registrator. Aha, tak. Orqonalar tonirovkasi bor ekan. Orqadan ko'rinishi mashinamiz akalar. Nimasichi, qanaqa buni probegi? 270 ming. Bagajni kalit bilan ochyapsizmi yoki yo'lda knopka bilan? Pultmi? Bosib o'ring aka. Bagajni ham bitta ko'rib qo'yamiz, gazi bor ekan. Shunga bo'lgan yo'q, bilib olamiz. Bismillah rahmon rahim. Tak, butun ekan orqasi akalar. Zapaska holatimiz ham zo'r ekan. Gazimiz nechta hozir? 100 tami bu? 100 talik temir gaz. Zo'r, yangi ekan, sirog'i ham. Qancha baho aytyapsizlar? 76 tushib ham berasizlar-a? Barter ajdaniyasi qanaqa? Naqd bilanmi? 7600 ekan, hurmatli obunachilar, 2011 yili, qiziq qorasizlar. Nomeringiz necha jigar? 94lik 099 99 33. Tushunadingizmi? Murojaat qilinglar, mashinamiz ma'qul bo'lsa, Lacetti ishqibozlari Avtovodiy kanal nomidan. Gentra mashinamiz navbatdagisi, hurmatli obunachilar, 2022 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Bu mashinamizni ham xudo xolasa kraskasi toza qora Gentra ishqibozlari uchun yana bitta yaxshi variant. Tak. Kapot ichlarini bir tomoshalab o'tib ketamiz. Albatta, konditsioner ko'rinyapti. Metan gazlarigacha bor ekan, bizlar bor. Aka, rasxod yo'qmi mashinada? A? Rasxod. Ha, texnik rasxod yo'qmi? Motor, xadovoy, minishga tayyor. Programma. Bu qarang, siz olib sotuvmi yo o'zingizlarikimi mashina? Archa ekan-a baloningiz-a, shunaqami? Archa balon, to'rttasi ham yangi qo'yilgan deyilyapti, do'stlar. Salon qismlari. Salon qismlari akaning egasining o'zida. Egasining o'zidan ekan. Gapim ham chalkashib ketyapti. Qancha yurgan? 59 ming. 59 ming yurgan. 2022. Adres qayda oshna? Adres Pop tumanida. Pop tumanida ekan, egalarining o'zidan, xudo xolasa. O'zingiz doktormisiz? Aha, yaxshi. Yaxshi, doktor do'stimiz mingan mashina ekan. O'zingiz minganmi yoki uydagilar minishganmi? Uydagilar minishgan-a. Bu nechtalik jigarim? 90 ta. 90 tami hozir? 90. 90 tami. Tak, yangi zapaskamiz bor ekan, do'stlar, akalar. Kanalingiz 200 dollar sketka bor. 200 dollar sketka bormi? Aniq-a. Avtovodiy eslab qolasiz-a bo'lmasa. 12 ming deyapsizmi hozir holat? Aha. 11.8. A, 12 ming bo'lish narxi aytyapsizmi? Yo'q, 11.8. Ha, tushunarli, bo'ldi. Demak, hurmatli obunachilar, mashina qiziq bo'lsa sizlarga, egasini o'zidan ekan, xudo xolasa. Bizning kanalimiz nomidan kelsangiz, Avtovodiydan deb murojaat qilsangiz, 200 dollar o'tib berakanlar, ya'ni 11800 ga olib ketishingiz mumkin ekan. Albatta, mashinani bir tekshirib olasiz, ma'qul bo'lgandan keyin. Xo'sh, bo'lmasam nomerlar qoldiramiz, aloqa chiqarasizlar. Telefon nomeringiz? 93lik 860 0303. Murojaat qilinglar, mashina Namangan viloyat Pop tumanining mashinasi ekan, egasini o'zidan, xudo xolasa narxini chiroyli qilib mana kelishtirib beraman dedilar. Murojaat qila olasizlar Avtovodiydan. Hattagi Lacetti mashinamiz GSV svetda, hurmatli obunachilar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Eti-betida kraska tekkan joylari bor ekan. Aka, mashina urilmaganmi? Oldi orqa pechat. Texnik holat nima deydi? Motorda 1 gram avtor rasxoti yo'q. Motorda 1 gram ham avtor rasxoti yo'q ekan. Konditsioner? Konditsionerlar bor, ABS bor. Ishlayalami? Ha. Yaxshi, metanga gazimiz bor ekan. Metan gaz. Metan gazi bor. Aha, balon holatlar, to'rttalasi ham holati yaxshi. Ancha xizmat qilib beradi. 100 qancha dedingiz? 267. Ha, 267 ming probek. Salon qismlari. Ha,
Yaxshi. Akalar yurib boramiz. Orqadan ko'rinishli mashinamizni. Bagajni ham ko'ramizmi, aka? Bagajlari, akalar, bismillah. Gazingiz nechtalik? 100 talik. 100 talik. Nimalar qo'yib tashigansizlar baga? Bitta ko'raylik tagini ham, aka. Zapaskimiz holati zo'r ekan, damkrat bor ekan, akalar. Butun ha, xullas, butun ko'rinib turibdi. Yaxshi. Dokumenti joyda mashinani? Qancha endi narxi, aka? 6200 dan o'tib beramiz. 6200 o'tib beramiz. Barterajlarni ko'ramizmi? Ha. Ko'ra olamizmi? Bo'lib to'lashga ham? Yo'q. Ha. Barter bor. Kelgingisi naqd bilan. Nechchi nomeringiz? 94lik. 509. 509. 070 bor, shunaqami? 2010 da ila, 2010-yil JSV Svetda, JSV midi? JSV Svet murojaat qilinglar, shu nomerlarga 6200 kelishtirib berayekanlar. Gentra mashinamiz navbatdagisi, hurmatli obunachilar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Tak kraskasi deyarli toza, ikkita pitno tekkan joyi bor ekan, xolos. Xo'sh, tak konditsionerlar bor ekan, 4-chi pokoleniya gaz ekan. Metan gaz xudo xolosi. Aka, texnik holati yaxshimi buni? Siz gapira olasizmi? Yaxshi. Rasxod yo'qmi? Rasxodlar yo'q, balon holatlarimiz yomon emas, xizmat qilib beradi, yaxshi. Yaxshi holatda. Ikkita petnosi bor ekan bu mashinamizda. 3-chi pozitsiya, salon qismlari, oyog'i taglari chiroyli holatda, sidinalarga ham kujinning qimmat chexollardan kiydirishibdi. Так, Lenovo monitorlar bor ekan. Qancha yurgan, aka bu? 100 ming yurgan, aka bu. 100 ming yurgan. Video registratorlar bor ekan. Monitor aytdik-a. Orqonlar tonirovkalik 2019 berkamiz. Juzo. Dokumenti yaxshimi, aka? Muammosi yo'q-a? Mashinadami, nima bor? Mashinada bormi? Sen bu chang ekan, bu yuzur chang ekan. Gazimiz nechtalik? 80 talikmi, aka? 100 talikmi? Zapaskalar qanaqa? Zapaskalar yaxshi ekan. Yaxshimi? Ha, zapaskasi ham zo'r ekan. Shunka bo'lgan ekan bagajsi? Shunka bo'lgan ekan. Yaxshi. Qancha ekan narxi, aka, endi buni? 11600 2019 100 ming probegini aytmamiz, 100 ming kilometr yurgan ekan. Ikkita petnosi bor. Barterajlanesi bormi, aka? Bor. Kelisha olamiz, ha. Nomer nechchi? 99. 99lik 516. 516. 0323. Aniq shu raqami, aka? Adashmadikmi? Murojaat qilinglar, ma'qul bo'lsa mashinamiz 3-chi pozitsiya 2019. Bez rasxod, xudo xolasi, avtovodiydan murojaat qilishinglar mumkin. Joyimiz tor, endi qo'ldan kelgancha video qilib beramiz. Lasetti mashinani puli qulayroqdan, hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Stalnoy svet, Xorazm nomerda ekan, akalar. Kraska polni dedingiz, aka? Oldingi rangi ham shunaqa. Polni asvijit bo'lgan, oldingi sveti ham shunaqa ekan. Kapot ochiqmi, yo'qmi? Kecha torroq joyga o'rnab qo'yibdilar. Balon holatlarimiz to'rttalasi ham yaxshi ekan, xizmat qilib beradi. Ko'rib olaylik birovlar, aka. Texnik holat yaxshimi, rasxod yo'qmi? Bismillahirrohmanirrohim. 1.8 a bu, ha? 1.8. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Rasxod yo'q, xullas, motorlarda. Gazi bormi, yo'qmi? Gazi bor, 80 talik. Ha, gazimiz bor ekan. 80 talik, ha? Yaxshi. Balon holatlari yaxshi, aytib o'tdik. Tak, orqadan ko'rinishlar, akalar. Bismillahirrohmanirrohim. Gazimiz bor. Nechta talik bor, aka? 80 talik. 80 talik temir gaz. Taglar ko'rinishi. Dokumenti muammo yo'qmi buni? Сразу оформит. Genga berilmaydi, yo beriladi. Genga berilmaydi. Genga berilmaydi. Tak, salonni oldini ham bir ko'rib o'taylik. Sidinalar komplekt chexol qilinibdi yangi. Oyoq taglar chiroyli holatda. Yurgani qancha, aka, buni? 233 ming yurgan. 233 ming o'ziniki ma'xir, halolmi? Ha, salon. Halol. Orqa bekmi? Так, demak 2009-yil, hurmatli obunachilar, texnik tarafdan rasxod yo'q gaplar.
Kimga qiziqsa puli pula. Ayting aka narxini. 5400 ozgina o'tib beramiz deyaptilar. 2009 va 7 minaman degan aka ukalar puli qulagin aka. Birinchi pozitsiya, aha. Bo'lib to'lash nimalari bormi, yo'qmi? Yo'q, naqd bilanmi? Qancha o'tib bera olasiz? Baho qilishdimi, so'rashdimi? Yaxshi. Nomeringiz necha? 94-lik. 019. 89-87. Murojaat qilinglar, 5400 deyilyapti, kelishtirib ham berar ekanlar. Yili 2009, qolganini telefonda murojaatlasha olasizlar, avtovodidan aloqa chiqishingiz mumkin. Navbatdagi Gentra mashinamiz, hurmatli obunachilar, 2021-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti, 3-chi pozitsiya, xudo xolasa hamma navorotlar bor deyilyapti. Karnizda kraska bo'lgan joyi bor ekan. Xo'sh, 4-chi pokoleniya gazlar bor ekan. Abezlar bor, konditsionerlar bor. 3-chi pozitsiya. Aka rasxot yo'qmi? Yo'q. Rasxot yo'q. Balon holatimiz ham yaxshi ekan, to'xtalasi ham. Avtomobil rasxoti bor. Ha? Tak, salon qismlari, oyog'i taglari chiroyli holatda, sidinlarimiz ham polni komplekt chexol qilingan. Akalar, tak, mers rullar qo'yishibdi. Probek qancha? 84000. 84000 km yurgan ekan. Oldi orqa fari toza usta. Aha. 2021. Chotka ekan salonimiz zo'r. Jihozlashibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, bagajni ham ko'ramiz orqasini. Orqadan ko'rinishlari. Bitta karnizda kraska ekan, 90-lik gazimiz bor. Bismillah. Tagini ham bitta ko'rmasak bo'lmaydi. Balonimiz ham zapaskamiz yangi ekan, hali qo'yilmagan damkrat kulishlar bor. Dokumenti yaxshimi? Ha. Qancha deysiz? 13000 deyapsiz. 13000 deyapsiz, ha? Kanalimizgacha nima bo'ladi? 12900. Barter ajdaniyasi? Bor. Bor, ha? Muammo yo'qmi o'shnada? Zo'r. Barterga iloji bo'lishi mumkin ekan, ajdaniya yo'q ekan, to'g'ri tushunasizlar. Nomer necha edi? Telefon nomerlar? 94-lik 501 02 72. Murojaat qilinglar, mashina ma'qul bo'lsa Avto Vodiy kanal nomidan. Zetti mashinasi navbatdagisi, hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Buni ham chiroyli qilib ma'lumotini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kraska qancha aka? 30-40%. Orqada ko'proq. Urilgan joylari? Orqadan-da yetib olgan. Orqadan yetib olgan, ha? Nexia yetib olgan. Qanaqa bo'lgan, almashgan joyi yo'qmi? Qilingan o'zi bitta bagajni silikon yangi qo'yib olgan. Bitta bagajni silikon yangi qo'yilgan ekan. Ana orqa urilgan aytilyapti, xudo xolasi. Oldi butun, ha? Oldi butun. Texnik holat nima deydi? Yaxshi aka. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi aka. Yaxshi. 1.8 ha bular, ha? 1.8 rasxot yo'qmi? Motorda? Jichcha bularda yo'q aka. Jichcha kam. Ha. Ha, tushunarli. Balon holatlar yaxshi, to'xtalasiz ham. Dokumenti yaxshimi aka? Generalni desa generalni bo'ladi aka, farqi yo'q. Xo'p bo'ladi, generalniga ham berish kerak ekan, muammo yo'q ekan. 320 ta yo'lda ekan. 320 ming km. 320 ming km. Hozir aka, bir minut. Tak, demak, orqamiz almashgan ekan, yetib olgan ekan Nexia. Fizir ekan da yetib olganmiz. Almashgan joyi yo'q, kirlolari yo'q, bagaji shundoq. Manu almashgan, ha? Shuna bo'lyaptimi? Tagini ham ko'rib qo'yaylik. Shunka bo'lgan ekan. Taglar shunka qilingan. Yaxshi. Demak, dokumenti joyida, muammo yo'q. Qancha deysiz? 6000 o'tib beramiz aka. 6000 kami bor, ha? Bermagan bahoingiz bormi? 53ga bermadim bugun. 5300ga naqdmidi? Naqdga. Bo'lib to'lash barter bormi iloji? Yo'q, naqdga. Naqd bilanmi? Yaxshi, deng. Aha, demak, hurmatli obunachilar, 2009-yil mashinamiz, qiziq qorasizlar. Ayting nomer aka. Telefon nomeri. 50-lik 108 87-99. Mashina ma'qul bo'lsa avtovodiydan murojaat qilinglar, hurmatli aka-ukalar. Narxini chiroyli qilib kelishtirib beraman deyaptilar.
Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Namangan Hasanobod mashina bozoridan tayyorladik. E'tiboringizga Cobalt, Gentra, Lacetti mashinalarini tanishtirdik. Videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, mehnatimiz uchun bittadan like tugmasini bosib qo'yasizlar va kommentariy ostida ham o'zingizlar fikrlaringizni qoldirishni unutmanglar. Kanalimiz mehmonlari obuna bo'lib qo'yinglar, mana shunaqa kerakli videolar vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Telegram kanalimiz bor, bilmaganlar uchun Instagram profillarimiz bor, obuna bo'lib qo'yinglar, u yerda ham nasib bo'lsa sizlarga foydamiz tegib turadi. Rahmat e'tiboringizlar uchun, videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa sizlardan uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.